Salom aleyküm hammaga. Sizlar bilan shukr. Taqdir sizlar bilan bugun yana prokrashadamiz. Bugun Platinum serverdaman. Platinum serverda bugun Semyani obzorni qilamiz. Bu Semyani oldin ham qilgandik. 2000 marta ko'rilgan, rekka chiqqan. Tak, buni Semyani oradan necha oy o'tdi? 8 oy o'tdi. 8 oyda o'zgarishlar qanaqa edi? Agar da birinchi videoni ko'rmoqchi bo'lsangizlar, opisaniyada silkasini qoldiraman, kommentariyada silkasini qoldiraman va sizda kommentariyaga yozib qo'yib, ya'ni o'z fikringizni yoki o'z familiyangizni, semyangiz bo'lsa, любой seriyaga o'tib, men o'sha semyani obzorni qilib beraman. Ya'ni o'sha sizning telefon raqamingiz, Telegram gruppangiz hammasini opisaniyaga yoziladi. O'shatga kiriladi bolalar, sizlar ko'rayotgan bolalar yozasiz o'shatga. Men seriyaga qo'shing, men seriyaga kirdim. Ya'ni bu Uzbek Family Platinum seriya guruhpasi, telefon raqamlari videoning davomida bo'ladi, lekin Telegram guruhpasining opisaniyada silkasi bo'ladi. O'shani kopirovat qilib yoki o'sha orqali kirsanglar bo'ladi. Qarachi, hozir kayflaringiz ketdi, og'zingiz suv oqib ketmasin, men skinimni ko'rib. O'sha gap. Hozir voy. Narmanni endi semyaga bo'lavar ekan mashinalar. Hozir Amazon'da boshlaymiz. Ma chatda yozayotgan, salom. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Men keldim. Keldim Semyani. Rol o'ynamaymiz. Semyani egasi deyman. Nima gap? Nima gap? Deyman, men shu Semyani egasi normal skin qo'ling turib ketyapti. Yeban. Turib ketyapti, ha, bella skinga kirib ketgandi, man bilaman. Yetib borib yuklaman. YouTube biz nima? Uzbek Family brokerasi. Bo'ldimi shu mashinalar? Mashinalar, kashinalar emas, mashinalar. Yo'niki. Bo'ldimi shu mashinalar? Tak. Yaxshi do'stlar, Platinum seriyasini ko'rasizlar. O'yinga kirib, men o'yinga qanday kirishni hozir shu joyda aytib o'taman. Sizlar opisaniyadagi yuklash 5 ta slot. Xo'p, bo'ldi. Hozir men sizlarga shuni tushuntirib o'tmasam bo'lmaydi. Ko'pchilik etapda bu qanday kirishingiz mumkin. Opisaniyada silka bor. Ya'ni blokirashani yuklash, blokirashni skachat deb. O'sha silkaga bosib turib, saytdan hozir reklama qilib yozamman kanalimni, so'rab shukr. 1 2 1 Xo'sh, o'sha yerdan yuklab olib, saytdan pastga tushirgan paytda nachat yoki ustanovit boshqa tugmalar o'sha aniq esimda yo'q. Menimcha nachat igra dedi menimcha. Kimdir otyapti. Kimdir otdimi? Dable ot. Yo'lib qolma. O'shanga bosgandan keyin o'yinni yuklab olasiz. Yuklab olgandan keyin nickni yozib kirib, mana shu yerda Platinum serveriga kirasiz, parollarni terib olib, o'tinglar. Xo'sh, obzorni boshladik. Semyani uyi katta, Semyani uyi FH yozasizlar bo'ladi. 51-39 ekan. Yozasizlar FH 51-39. GPS chiqadi, atmez GPS, mana shu joyga GPS qo'yadi. Keyin shu joyga kelib, bu endi qayerda? Bu o'sha GPS bergandan keyin mana shu yerda Buchayeva domlada ekan bu uy. Mesta normal ekan, lekin ko'rib chiqdim. Xo'sh, uy o'sha ichi o'sha. Xo'sh. Uy o'sha normal. Podvali yo'q, podval uji kerak emas, lekin menga bo'lsa kerak edi. Nasha pasha chekardik. Xo'sh, uyni mestasi mashina sig'ar ekan. Narman endi boriga shukr qilib olishgan shekilli.
Normal ne mesela endi biz anayan uzun familiyadan sen küçük roken gün mesela lakin normal bolurdu ben bu oyunu içe mesela bir adiyen slotu başka sen mesela hoş Cherokee zor makina bu vapsi zor makina ben ya zor bu ana kadar mı fayda sey yaptı bu sotu çevirdi Cherokee cep Cherok bu zor makina bu ya bu vapsi monster koştu monster Cherokee ya bu Hoş, keng, bu narx endi nima desam bo'ladi 350 360 larga olsanglar bo'ladi. Undan qimmatga olmanglar 350 o'sha. Camry 305 вообще trendovoy mashina, legendan trendovoy. Ya'ni trendda pastdan tushmaydigan, ya'ni bizani Malibu ikkilamizga o'xshab, trendda bo'lgan zo'r mashinalardan biri Camry 305 bo'ladi. Sedan deb bu ham. Yana bitta sedan, u yana bitta sedan. Subaru Wrak City bu ham çok vapshi zo'r GDM tashqarisida ichida eng zo'r mashin. Endi jav zo'r mas'ul lekin bunga qaraganda qolgan mashinalarda bunga qaraganda bu zo'r demoqchiman-da. Yana bu chiroyli ham desa bitta narsa aytib o'tsam, hozir esa shuni orqasi, ya'ni yon tarafi qaysi mashinaga o'xshaydi? Kommentariyada yozib qoldirasizlar. Mana bu chatda o'chiraman, endi so'kib tashlayotganlar ham bo'yapti menda. Chatga e'tibor bermaysizlar. Xo'sh, endi bu S63 kimniki? Islom Xatibniki. Na, Islom Xatibniki ekan bu. S63S. Menga ham vobshe yoqadi bu mashina. Qizil bo'lsa semiyaniki deb maqtab olardim lekin. Xo'sh, E60 BMW ichida bu mashinani kim biladi? BMW ichida har xil klip yoki videolarda ko'p ko'rganlar bor mashina. Ma aniq tafsilot bermayman lekin BMW ichida M5 bo'ladimi, M4 bo'ladimi, M3 Competition bo'ladimi? Eng zo'ri shu. Ya'ni banditski mashina mana shu BMW orasida. E38 dan keyingi mashinasi. G'irt banditski mashina. Orqasini ham ko'rsatib o'taman. Vashi chotki mashina. Bu semiyaga normal, agar semiyaga olmoqchi bo'lsanglar, mashinadan pulni 5 ta olib qo'yaveringlar. Qolgan Camry 305 qolganlarga qaraganda mashi zo'r. Hozir men Camry maqtab turganini to'g'ri, lekin E60 mana bu Camryga qaraganda yaxshi. Shustrida, вообще shustri mashina. Xo'sh, X5, ya'ni X5, BMW X5 bilyat ovoz deyishni ovozda bo'lyapti. Mayli, adashtirmayman, qilmaysizlar. Endi bizning sharoit shunaqa. X5 bu ham normalni, endi bu nima desam bo'ladi. Bu skladga yaxshi bu mashina. Ya'ni bular semiyani anakasi birinchi o'rinda turgan bo'lishi kerak. 2-chi o'rinda ekan. Yaxshi. Nagrad nima berar ekan 2-chi o'ringa? 2-chi o'ringa chap tarafda bitta slot berar ekan, ya'ni semiyaga slot, balans 20 ming berar ekan. Semiyaning moment plus 70. Yaxshi. Jeton plus 2. Normal. Aksessuar semiya 3 kunga. Normal. Birinchi o'ringa chiqsa ham, slot o'sha 30 ming semiyaning monet, ya'ni mana bu tepada turgan o'shandan jetondan 3. Yaxshi, yo'q, yomon emas bu. 2-chi o'rinda, hozir 2-chi o'rinda uje bitta slot qo'shilgan bo'ladi. Cherokee. X5 bu ham normal mashina, videoni ko'rasizlar, mana kapoti zo'r mashina lekin. Pasaytirish kerak deb uni. Вообще pasaytirib dishni chotki qo'yish kerak, pnevma qo'yish kerak. Xo'sh, uyni qildik. Endi narxlarga o'tamiz. Xo'sh, avtopark qancha? Endi o'zidan so'raymiz. Endi sotib olgan narxini so'raymiz. Avtopark qancha? Turishlar. Hammani kayfi ketyapti. Sizlar ham kayfingiz ketyaptimi? Men просто jo'nab kirgandim endi. Xitoyda xatibda 12 Dima'da eshitamiz endi. Bar qancha? Hisoblayapti endi mana shu matematika videoga o'ka. S63S bu ham zo'r mashina. Hisoblayapti. Mayli, o'zimiz ham hisoblab turamiz. Cherok 5 6 2. Normal. Subaru kamida 1.5
Endi yo 1.5 ga topish qiyinmi? 1.9, past 2 deyarlik. Ya'ni go'sht narxini hisoblaymiz. 2, Camry yana 2, bu ham 2, 6 million bo'ldi. Mana bu 1.5, 7.5. Ana bu bilan past 8. 800 ming, 8 millionlik mashina. Qisqa 2 raba. Xo'sh, normalni. Endi nimani so'raymiz? Uy qancha? Uy qancha? 6.5. 4 ga. 4 millionlik uy. To'g'ri, bu joyda uylar har xil narxda yuradi. Odam masalan sotolmay, masalan sotishga zo'r bo'lib, pulga zo'r bo'lib turib sotaman deyotgan paytida 2 karimga ham sotaman deyish rozi bo'ladi. Agar sotmoqchi bo'lmasa narx qimmatlidir. O'zingda qanaqa mashina bor? O'zingda deyman, man ko'pchilik ko'p payt o'ynaganman bu bilan. Past 2 yildan o'tdi. Cruiser. Qani. Ye traktor, chetroqda o'ting. Shu joyga suqilishi shart, ha. Batiroda, garajda. Ha, bo'ladi unda batiro, batiro. Kamdan kam minaman, sport, normal. Ana ular ruslar ekan. 7 ga. Xo'sh, do'stlar, uy 4, mashinani 8 ga chiqardik. Shunda 12 million, общий 12 million. Endi xo'sh, yaxshi. Yaxshi. Ko'pdan beri obzor qilmagandim, nima so'rash esimdan chiqib ketdi. Xo'sh, semiyaga o'tamiz. Semiyani quest, bu narsa muhim emas, tushunmayman, tushunmayman. Avtomashinalar o'sha yotmish, Brick City, Camry 5, X5. Xo'sh, ulushenia semiya. Ma bu 5 qilingan ekan. Yaxshi, bu qancha pul ketgan bunga? Magazin tavarıp bu ya şey adamız rating seviye ikinci oranında yaxşı durdu. Hoş Skratta nimalar bu? Görəm. Skratta nimalar bo'lishi mümkün? Skratta 576 ming pul var. 924 9'da material. Oho, vahşi arucu köp bir adım ya. Skratman yazdım. Yok, Skratman yazdım dedim. Anak bir anak kan kuramız aziz. Mana mana ekan. Statut sindikat, reputasiya 11321, qarachi saluti 127 odam bor. Bu endi nima desam bo'ladi? Agar pasti shu hamma onlayn bo'lsa, ya'ni onlayn kirayotgan bo'lsa 127 ta o'zbek bor. Uluchenia normalni denek o'sha 576 ming, material 929, maska 145 ta, kanistr benzin 21 ta. Patron оружие 45 000 mi? Da 45 000, vay bele. Оружие вообще ko'p ekan lekin. Вообще bu pulga hisoblaganda ham kamida 3,5 4 million. Branjelet 68 ta. Semyon logi o'qiymiz. Nima anaqa o'qiydigan joy bor. 26 noy. 2 rang uchun 1 hafta semiyada bo'lishingiz kerak. 3 rang uchun 4 rang 3 va 4 rang berilmaydi ekan. Shoshilib o'qibman. Xo'sh, yaxshi. Man bo'ldi semiya, o'sha aytib o'taman, hozir semiyani qarab qo'shilishingiz mumkin. Xo'sh, onlayndan ko'ramiz. Dima Uzbek lider 9 o'rgan ekan. Nomeri 7696. Telefon klassiklar. Magazindan bu narsalarni endi eksp ko'tarishdi. Men video qilganman, ko'p qilganman. O'sha narsani sizlar ko'rib, devni qilib 7696 ga telefon qilsanglar ham bo'ladi yoki Telegram gruppaga o'tib, men semiyaga qo'shib yuboringlar desanglar ham bo'ladi. Yoki shularni masalan hammasini telefon raqamini ko'rsatib o'taman. Ali Ferganich. 171 155. Yaxshi. Subhanalloh. O'sh, buni ham Dilshod haqiqatiy 158 66 39 telefon raqami, Dima O'zbek 76 96, Eldor Qosimov 524 243 telefon raqami, telefon qilib semiyaga qo'shib olsanglar bo'ladi. Agarda shulardan bittasi bo'lib qolsa, Islom Xatib 10 level 946 556, Sardor Xatib 699 009 14 level bonus skin deydi-ku.
Shah Sulqanis 409 910 kanakası kim bu? Ko'rmagan ekanman. Men 1967 telefon rakamı. Umurbekka rahmat shu sim kartani bergan menga. Tik uchrangman. Uchrangman. Karochi, vose. Rahmat. Rasmga tushaylik, rasmga tushay. Tushay. Tushaslam. Tushay. Nam. Bilan. Tekin yamaz, qani ish tekin yamaz. Bunaqa skindan ketaganga tushib bo'lmaydi. Turib ket. Sardo o'tiring. Sizni yoqqa. Qarshi bo'lsa, kanalga obuna bo'lib, videoga like bosishdan chiqmasin. Kim bir rubl o'tkazdi? Islom Xatib voy, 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 rasmga tushinglar, rasmga. Bir rublga, alashi. Islom qoching. Yaxshi. Karotchi mashinalarni ko'rdinglar, normalni. Endi hozircha donatorlar yo'q bizda, donatorlar bo'lmagandan keyin bu eti bo'lmaydi. Ya'ni bu bu yerda gellik, mana bu merslar, eshka, peshkalarni ishlayotgan odam semya qo'yamaydi. Chunki probeglari men hozir ko'rsatmadim, mashinalarni biladi. Probeglari vobshe ochiqdan bo'lishi kerak. Agar gellik nimadir ko'rsanglar, to'g'risida men 7 kun banga kirib ketgan paytimda 38 probegga 7000 bo'lib ketgan. 6800 bo'lib ketgan. Yo 7000 o'xshamay qolsin. Voy bla. Bular razmiyat ishini qaylar. Yaxshi do'stlar, sizlar bilan shukr bo'ldi. Kanalga obuna bo'lib qo'yib, videoga like bosishdan chiqmasin. Agarda siz semyani bo'lsa, obzor qilib beramiz. Endi hozircha normalni bo'lmadi, chunki ko'p paytdan beri semya obzor qilmagandim. Mayli do'stlar, sog' bo'linglar, salomat.